Assalomu alaykum obunachilar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videolarimiz, xudo xohlasa, Aqua aynichik narxlar oladi. Aqualari, eshiklari narxlar bilan tanishtiramiz. Ko'rib, narxlarni bilib olaverasizlar. Hozir narxlar bilan tanishtiramiz. Agar videomiz yoqsa, layk bosing, obuna bo'lib qo'ying. Assalomu alaykum. Tamam. Aynalar durushi 600 ming so'mdan. 600 danmi bu? Ha. Nechaga necha buni eni bo'yi? Eni bo'yi 1,20 mana shunday bo'lsin. Bular, bular? Bular 750 dan kvadrati. Сетка подоконник ichida bo'ladi. Сетка подоконник ichida bo'ladi. Ha. 750 danmi? Oqlari bor, oqlari 600 dan. Bular 600 danmi? Ha, bular ham сетка подоконник ichida. Сетка подоконник ichida. Ha. Olib borib beradi, доставка si bor. Доставка, установка si bor. Доставка, установка si bor. Keyin штука aynalar bor. Ina bular. Bular штука 800 ming so'mdan bular. Bular shu сетка si? Yo'q, сетка подоконник bo'lmaydi buni. Oddiy nima bu? Ama durush 800 ming so'm bu. Durush 8 ming so'm. Ha. Mana, durush 8 ming so'm ekan. Bu uy eshigi necha so'm? Ishlar kvadrat 950 dan. Kvadrati 950 dan. Ha, ishlar alifon, shimkatilingan. Shimkatilingan. Zamoqlari? Zamoklari 250 ming so'm zamokdan. Bular shundanmi? Ha. Bu bunga qarab kichkinaroq ekan bu. Ha, размер qarab chiqadi. Размер ga qarang. Bor, o'zlari o'chadi, заказ olamiz, установка ichida bo'ladi. Установка si ichida. Ha. Ila bu eshiklar necha so'm? Bular ham 950 dan. Bular 950 dan. Ha. Kvadrati 950 dan. Kvadrat metr 950 dan. Ina bular bor. 1 million 800 dan kvadrat metr. Bular 1 million 800 dan kvadrati. Bular yarmi ikki eshik va bular necha mana bu ikki eshikli yana bular? Bular durushi 1 million 300 buni. 1 million 300. Ha, durushi. Shu durishimi? Ha. Durishi 1 million 300. Bayni eshiklar bor keyin 750 ming so'mdan durushi. Shu durishi Ha. 750 ming so'm. Taxta eshiklar keyin 2 million 200 durushi. Taxta eshik 2 million 200. Ha. Mana obunachilar. Ichandagi. Ishondan aynalar, ayni eshiklar. Ina buni ayt. Bu necha so'm? Bu 850 dan, 800 dan beramiz. 850 dan 800 dan berasan. Emishki ishga ishlab beramiz. Bular kvadrat metr 1 million 300 dan. 1 million 300 dan kvadrati 1 million 300 dan ina. 1 million 300 dan kvadrat. Bular shu baqa. Endi bu Bular 750 dan. 750 dan. Ha, 750 bular. 700 dan beramiz. 700 dan bitadi, ha? 700 dan bitadi. Bu darvoza. Ne? Demiri. Demir bular 850 dan kvadrat. 850 dan 850 dan. Obunachilar, ya, narxnomani bilib oldingizlar. Agar videomiz yoqsa, layk bosing, obuna bo'lib qo'ying. Aqua qarab bergan, eshik qarab berganlar yerib qo'yasizlar. Adres ham ayting, adres. Adres. Adres aytamiz. Adres Bag'astanka. Bag'astankadan to'g'ri eshikdan kirib kelasizlar. Inshaalloh to'g'ri Bag'astankadan kirib kelasizlar. Chap qo'ldagi birinchi. O'sha chap qo'ldan birinchi do'kon yana. Do'kon ichidan oling, do'kon ichidan to'g'ri bo'ladi. Chap qo'ldan birinchi do'kon shu yana. Shundan kirib kelasizlar Bag'astankadan to'g'ri yana chap qo'ldan birinchi do'kon yana. Ichini ham ko'rsatib beramiz. Ichini ham yana. Shu birinchi do'kon shu yana. Bular necha so'mdan bular? Bular nala fortichkalar 250 ming so'mdan. 250 danmi? Endi bu necha so'm? Bular 1 million 400. 1 million 400. Ina bular bor 2 million 200 dan. 2 million 200 dan. Ha. 18lik to'g'ri. Bular shundan ha. Ina bu ne? 1 million 300 bu. 1 million 300. 1 million 300. Şöyle gelaverasizlar. Ob ishlar ham bor, mana ishlaymiz. Ha, bu oddiy eshik. Bular necha so'm? Bular 2 million 200 dan. 2 million 200 dan. Ha. Bular 1 million 400. 1 million 400 dan. O'shalar 1 million 400 dan yine. Obunachilar, kelaverasizlar. Telefon nomerlari qoldiramiz. 99 99 508 508 34 40 34 40. 40. Telefonlashib, kelib, gaplashib olaverasizlar. Adresni tushuntirdik. Agar videomiz yoqsa, layk bosing, obuna bo'lib qo'ying. Aka-ukalar jo'natib qo'ying. Eshik, aqua, ayna qarab berganlar yerib qo'yasizlar. Kelaverasizlar. Yaxshi, sog' bo'ling. Xo'sh.